Endi mana shu bo'g'imlarda ko'pincha tizzada shirqillagan ovoz chiqsa, odamlar hayron bo'lib qoladi. Bu nimadan ekan deb sabablarini aytaman. Ko'p holatlarda ota-onalar yosh bolalarini mana shu tursa, o'tirsa oyoqlaridan shirqillagan ovozini eshitadi. Yoki bu masalan yigitlarda bo'lishi mumkin, yoki onaxonlarda, dodalarda bo'lishi mumkin. Bularni barchasi umumiy qilib aytganda tibbiyot tilida krepitatsiya sustavov deb aytiladi. Aytaylik, birinchi sababi oxirgi paytlarda sizni iste'mol qiladigan taomlar, taomnomani ratsioningizda sinovialis yo'qlik, ya'ni bo'g'imlar aro amortizatsiyasini silliqligini ta'minlab turuvchi yo'qlikki, xomashyosi yeguliklaringiz orasida yo'qligi sababi bilan bu narsa yuzaga chiqishi mumkin. Demak, misol uchun aytaylik, ko'katlar yemaysiz, kimdir go'sht yemaydi, kimdir meva yemaydi. Bularning natijasida mana shu sinovialis yo'qlikka xomashyosi bo'lmay qoladi organizmda. Oqibatda mana shunday ovozlar belda yoki tizza bo'g'im, qo'l bo'g'imlarida shirqillash bilan namoyon bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, shu o'rinda aytish mumkin, bolalarda kalsiy yoki vitamin D yetishmovchilik natijasida ham shirqillashlar yuzaga chiqishi mumkin. Misol uchun, agar qandaydir kasallik bo'lsa, aytaylik, bursit yoki qandaydir bir artrit belgisi bo'lsa, bu albatta shirqillashni mana shu bo'lib turgan jarayoni atrofida yoki qizarish yoki og'riq yoki shish bilan namoyon bo'ladi. Lekin ko'pincha shu o'rinda yigitlarda, erkaklarda va yangi uylanganlarda haddan tashqari ko'p, normadan ortiq baribir. Endi normada deganda haftada 2-3 marotaba jinsiy aloqa yoshlar uchun norma hisoblanadi. Ammo ko'tarildi jamoa, ko'tarildi ko'ylak deb xudoni bergan kunida ego boyizlari o'ynurish oqibatida organizmda, ayniqsa mana shu bo'g'imlar orasida kerakli bo'ladigan mineral moddalari zapaslarini ham sarflab bo'lasiz. Xalq orasida bor-ku, kelin olgandan keyin bolammi deydi, tizzasini iligigacha sug'urib oldi bu deydi. Bu bejizga aytilmaydi. Jinsiy aloqa haddan tashqari ko'p qilinish oqibatida o'zi shundoq ham slaviy organizmi mana shu spermasi yo'qligini ishlab chiqaradi-ku baribir har jinsiy aloqada otasiz. To'g'rimi? O'zingizni kamoniydi. Mana shu o'qiga sarflanadi-da. Spermatozoid hujayralarining atrofida sperma suyuqligi bo'ladi. Bu suyuqlik juda ham energetikni sostavdan tashkil topgan bo'ladi. Uni miqdorida, uni tarkibida turli xil eng kerakli mahsulotlar odamni mana shu erkak organizmidan shilib chiqib ketadi-da. Demak, haddan tashqari ko'p jinsiy aloqa qilish natijasida ham tizzalarda, bellarda qarsillagan, shirqillagan ovozlar chiqsa, bilingki, hali siz energiyani yetarli darajada xomashyoni organizmga sarflab ulgurmasdan otib yuboryapsiz, jumon-jumon o'ynab. Keyingi o'rinda oxirgi paytlarda birdan vazn yig'ganlarda yoki birdan vazn tashlab yuborganlarda ushbu jarayon yuzaga kelishi mumkin. Tizzalar aro ko'pincha yoki bo'g'imlarida shirqillashlar, haddan tashqari vazn olib yuborish yoki haddan tashqari birdan vazn tashlab yuborish natijasida ham yuzaga kelishi mumkin. Keyingi o'rinda sabab kimlardadir o'tkazilgan oldingi jarohatlar sabab yoki operatsiyalar sabab. Bunda bitish jarayonida o'zgacha chandiqlar hosil bo'lganligi uchun har safar mana shu joylarga tegishi bilan ovoz chiqishi bilan namoyon bo'lishi mumkin. Har kuni bo'g'imlaringizga fizioratkalar qiling. Har bir bo'g'imlari o'zlarini alohida ertalab va kechqurun mashqlar bilan siylasangiz, albatta bo'g'imlar faol darajada ishlashni boshlaydi. Qaysi sabab sizda bor ekanligini bilib qoldingiz. Shuni yozib qoldiring. Keyingi lavhalarda ko'rishguncha, davbiyat, всем удачи, пока.